Yengil yutuq olmoqchimisiz? Ozgina shoshmay turing, mana shu mashinamiz yengisidan sezilarli darajada arzon. Kimga qiziq bo'lsa, videoni oxirigacha ko'ringlar, mashinani обзор qilaman. Sotuvimizda 2025 yilda ishlab chiqarilgan Li 9 Ultra mashinamiz почти yengidi, lekin yengisidan sezilarli darajada narxi arzon. Ko'rishingiz mumkin. Mana, zo'r holatda turibdi. Michelin заводской ballonlarda. Mashina yengidi. 2025, kraskalari top-toza, olib haydash uchun tayyor. Mana, salon ko'rinishlarini ham ko'rsatib o'taman. Mana, apelsin salon. Mana, zo'r bo'lib turibdi. Mashinamizni пробег i 7800 kilometr yurgan. Master akkauntlari ham qilib qo'yilgan. Xullas, bunda yo'q наворот ni o'zi yo'q, massajdan tortib полный hamma хедап медап, слепой зона, бесключевой, eshiklarni ochsangiz, порог lari o'zi "Chiqing, xo'jayin" deb kutib turadi. Капитанский сиденье, orqa o'rindiqlar, оттоманка lar. Mana, maza qilib televizor ko'rib ketaverasiz. Mashinamiz 2025 yilda ishlab chiqarilgan, 7000 kilometr yurgan, kraskalari toza. Bu mashinamizni Olamiz sotamiz kanalining klientlari uchun 68 ming dollarga beramiz. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol telefon qilib baraka qilishinglar mumkin. Bizada naqd va nasiya savdo xizmatlari, trading xizmatlari bor.